Aziz obunachilar, bugungi to'lqin Urganch shahrida birinchi qavatda ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Mo'ljal lokatsiyasi Rayhon bozor. Xullas, yangi ta'mirlangan, hali odam yashalmagan remontdan keyin endi odam qo'yilajak. Oshxonamiz, кухня, мойка miz, gaz plitamiz, sharoiti o'tilgan. Холодильник imiz двухконтурный котел imizga ega. Xullas, kamchiliklar taxlab beriladi. Bu yerimizda bir shkaf bilan konditsioner yo'q. Asosan man qo'ldan kelgancha taxlanadi. Bu yerimiz yumushxona. Ko'rishlar mumkin. Chap tomon koridor. Bu xonamiz mehmonxona. Gilam tashalgan, xontaxta, ko'rpachalar, oynalarni jalyuzilarimiz, televizorlar devorlarga osilgan ekan. Спальня misol bir dona shkaf ukamiz. Endi ikki odamlik спальня joylashgan ekan. Endi meni jalyuzilarimiz. Faqat oilali yaxshi insonni qo'yish harakat etadi. Или odimiz chetdan kelib turibdi hozir turk birodarlarimiz bo'lsam qo'yiladi. Narxi hozirgi kunda 2 200 ming so'm, ertangi bergan narxi oshirilish ehtimoli ham bor. Telefon istama 99 074 46 41 91 423 06 06 aloqa ko'rasizlar. Lokatsiyada Ko'pil qassob, Patirxona, Rayhon bozor. Sog' bo'ling, omon bo'linglar.